Assalomu alaykum hamyurtlar, sizlarga O'zbekistondan Rossiyaga, Rossiyadan O'zbekistonga qatnovchi taksi o'z xizmatlaridan foydalanishingizni taklif etamiz. Rossiyaning barcha shaharlariga bor. O'zbekistonda Toshkent, Namangan, Farg'ona, Andijon shaharlariga ham yo'lga qo'yildi. Taksi o'z xizmatlari manzildan manzilgacha bo'lib, har kuni xizmatingizda. Murojaat uchun telefonlar ekraningizda o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob oling. O'zingiz uchun oldindan joy band qilib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.